Boring oyijon, keting. Rasajonga tegdingiz. Endi alohida yashaymiz. Qo'ying kelin shu yerda yashay. Yo'q. Iloyim o'g'limdan siz o'g'il tug'ing. O'g'lingizga xotin olganingizda iloyim kelinizdan qaytsin. Oyijon, oyijon. Ha, kelin, meni haydaysizmi? Yo'q, choyga chiqing dedim. Iloyim kelinizdan qaytsin. Oyijon, ha kelin. Alohida yashamoqchimisiz, ketayinmi? Yo'q, nimaga chiqaraveraman? Shunaqa xarin chiroyli qilib bergan bo'lsangiz, Samarqandning katta qo'rg'onidan ustalar bo'risi Traventinchi akachan olib kelgan bo'lsangiz. O'zi qishloqda hammani gapida bizani uyimiz trendda bizani uy o'zi. Ana shu ustalarning telefon qolib ketmaganini so'rab turishgandi. Ha, yo'q. Men ko'rmadim. Iloyim kelinizdan qaytsin. Olyapmi? Ha, tinchlikmi? Qo'shni kelin qaynonasini qaytardi. Voyjon, hech e'tibor berganmisiz? Qo'shnimizda o'g'il dadajonga o'xshaydi. Iloyim kelinizdan qaytsin. Ay, yaxshiyam shu dadajoningiz vaqtida shu megajin bilan yurgan ekan. Kelinidan qaytdi.